Ravshan Haydarov. Endi bor e'tiborimizni bundan-da yuksakroq zafarlarni qo'lga kiritishga qaratamiz. 23 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo Kubogi finaldan o'rin olgan O'zbekiston-Iroq uchrashuvida 1-0 hisobi qayd etildi va unda vakillarimiz Zafar Quchi musobaqa chempionligini qo'lga kiritdi. Bellashuvdan keyin tashkil etilgan matbuot anjumanida O'zbekiston bosh murabbiyi Ravshan Haydarov ishtirok etib quyidagi fikrlarini bildirib o'tdi. Albatta, xalqimiz, yurtboshimiz va millatimiz oldida chiroyli g'alaba taqdim etganimizdan xursandmiz. Bugungi qiyin o'yinda muvaffaqiyatli yakunlab muxlislar ishonchini oqlay oldik. Iroq termasi ham kuchli o'yin namoyish etdi, ammo biz ko'proq vaziyatlar yaratdik va haqli tarzda musobaqa g'olibiga aylandik o'ylashimcha. Ikkinchi marta Osiyo chempionligini qo'lga kiritdim. To'g'ri, ammo oldingisi U23 termamiz bilan edi. Bu yoshdagi jamoalar bilan ham chempion bo'lish baxtiga muyassar bo'ldi. Albatta, inson muvaffaqiyat qozongan sari oldinga yangi marralarni qo'yaverar ekan. Endi bor e'tiborimizni bundan-da yuksakroq zafarlarni qo'lga kiritishga qaratamiz, dedi O'zbekiston bosh murabbiyi. Bu yigitlarning ko'pchiligi va balki deyarli hammasi uchun ilk final bahsi edi. O'ylaymanki, muxlislar bosimidan zavq olishni o'rganishimiz kerak. Albatta, mas'uliyatni ham unutmasligimiz lozim edi va biz buni uddalay oldik. Menimcha, prezidentimizning tashrifi ham bosim bo'ldi. To'g'ri, bu o'yinda ham sezildi. Shunga qaramay, jamoamiz vazifani ijobiy bajara oldi. Musobaqa g'olibi bo'lish ko'p mehnatni talab qiladi. Albatta, hozirgi chempionatning alohida yutug'i muxlislar. Xitoydagi turnirdan bunisining farqi mana shunda bo'ldi. Xalqimiz ko'z o'ngimizda bizni keragidan ortiq darajada qo'llab-quvvatladi. Ularga jamoa nomidan o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. 1.5 yil ichida yig'inlar o'tkazdik, chetga chiqmasdan yurtimizda mashg'ulotlar olib bordik va eng kuchlilarni saralab oldik. Jamoamdan xursandman. Ular har xil o'yinda uslubi bo'yicha harakat qila oladi. Yigitlar har qanday taktikaga moslashib keta oladi. Bitta kamchiligimiz kam gol urishimizda, uni ham yo'qqa chiqarishga harakat qilamiz va jahon chempionatida bundan-da kuchliroq bo'lamiz, xudo xohlasa. Chempion bo'lgan termaning hammasi yaxshi deya e'tirof etiladi. Futbolchilarim o'zining kuchli tomonlarini namoyish eta oldi. Abbos ham o'zining eng yuqori formasida jamoaga yordam berishga harakat qildi va mutaxassislar e'tirofiga sazavor bo'ldi. Muhimi o'z ishida to'xtab qolmaslik kerak. Shunda g'alaba o'z-o'zidan kelaveradi, dedi murabbiyimiz. Bugungi yetkazib bermoqchi bo'lgan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. Videomiz yoqgan bo'lsa like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Biz esa ushbu dasturimizni yakunlaymiz. Barchangizga bizni kuzatganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.